Bobo, ishkan. Ha, nima bo'ldi? Dadaman hepti ehson qilyapti, bobo. Hay, ehson qilsa yaxshi-ku bolam. Bitta ko'ring qanaqa ehson qilyapti. Yurchi. Eng kishiga ehson tatqamiz, ya'ni eng kishiga havoya maza ehson qiladigan havo bo'lyapti-ku, mana yo'lga chiqdik, maza qilib ehsonlarni tarqatamiz. Birinchi ehsonimiz 10 litrlik baklashga. Ikkinchi ehsonimizga keladigan bo'lsak, cho'lpa. Ana endi uchinchi ehsonni aytishdan oldin reklama. Birinchi Rostokoni hammanglar yaxshi bilasizlar. Mazza do'kon 1-martdan 1-aprelgacha hamma narsa 99 ming mazza. Endi uchinchi ehsonimizni aytamiz. Reflov. Mana ehson qilyapsan sen, jinni bashara. Ozgina. Uchinchi ehsoning nima? Uchinchi hech narsam yo'q, dada. Ko'rsat dedim. Agar u ham bo'lmag'ir narsa bo'lsa, bilasana zahvatda, ko'rsat. Bo'ldi, ko'rsataman. Qarmoq. Ehson qilib havo bo'lyapti. Mazza. It's on my big stepper, underground like dogs.